PUBG Mobile 0 KD bilan Zava 5-kun bolalar, judayam bitta odam qolib ketgan. Endi nima qilishni bilmaymiz. Apteka, apteka hammasini ursak bo'ladi. U ham o'zbek ekan, брат. O'zbekman dedilar. Давай apteka uramizmi desam, давай, давай deganlar va apteka uramiz. Sizlardan поддержка kutib qolaman. Bolalar, hamma video рекка bo'lyapti. Bolalar, давай 400 ta tezroq bo'laylik. Sizlar поддержка qancha qilgan sari biz ham shuncha sizlarga videolar olib chiqaveramiz. U брат da ham оружие faqat apteka yig'ib oldilar. Pokoyog'iga faqat sizlar kuzatsanglar bo'ldi. 400 taga oz qolgan, layk bosib qo'yib, obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar. Sizlar bilan har doimgidek shu Shoh Kubok va bu akkauntimni berib yuboraman. Agar 500 ta bo'lsak. Bolalar, shunaqa qilib oddiy, osongina, yaxshi ham kallamiz ishlab bamini qo'yganmiz ekan. Top 1 oldik. Easy bilan bu yoqda apteka urolmay o'ldi va bolalar, video tugadi. Mayli, charchamaymiz.